Assalomu alaykum barcha bizani kuzatuvchilar, bizani подписчик do'stlar. Mashina bozordamiz. Urganch mashina bozorida 6 aprel haftani bozor kuni bugungi narx navolar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Bugun narxlar o'zgargan bo'lishi mumkin. Avvalgi bozorga chiqmadik. Qani, bugungi narx navolar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariy o'z fikrlaringizni qoldirib, bizani qo'llab-quvvatlab tursangizlar, biza xizmatda asa ko'rib tomosha qilaverasizlar, do'stlar. Do'stlar, подписчик lar, bu videomizda bo'ladi Matiz narxlari bo'ladi. Matizlardan tushiramiz. Ko'p vaqt bo'ldi, Matizlarni tushirmadik. Asa ko'rib tomosha qilaverasizlar. Поддержка da turasizlar. Biz hozir xizmatda dedik-ku. Boshladik. Matiz narxlari bo'ladi videomizda. Ko'rib tomosha qilaverasizlar, do'stlar. Matiz yili nechami? 2009. 2009, родной mi? Zanglar ishlangan. Ranglar ishlangan. Necha gramm bor ekan? Motor ходовой necha, so'ramabman. Ajoyib. Ajoyibmi? Remont bo'ldimi? Ha, Motor bir remont bo'lgan. Bo'lgan ha. Nechani yurdi bu? 253 568 bo'libdi. Yana salonni ko'rinishi. Puli necha, puli? 36 million arzon. 36 million. Bitchakina. 11 so'raydi. Telefon nomer? 97. 97 dan 791. 791. 12 78. 12 78 ha. Variant bormi? Только naqdmi? Naqd. Только naqd ko'raverasizlar. Matiz. 2015 mi? Bor. Родной? Bor. Motor ходовой? Zo'r. Ajoyibmi? Свет, aka, свет. Пробег necha bo'ldi? 157. 157 ming yurgan ekan. O, rullarni qo'yib beribsizlar. Rullar qo'yilgan. Чехол ham yaxshisidan qo'yib beribdilar. Salon akurat. 4 balon. Zo'r ekan. Ishqilib gazni solib berdi. Bozorning mazza mashinaga tarifga ruxsatnomalari bor. Tarifga ham ruxsati bor. Nishonlari bor. Puli necha, puli? Buni 56 kelishib beramiz. 56 million. Aytilishi ha? Aytilsa kelishib. Kelishiladi. Bittadan yerini aytamizmi? 53 olsa beramiz. 53 mi? Telefon nomer? 99 dan 969. 969. 94 99. 94 99. Variant nechik bundan? Variant naqd pul. Только naqdmi? Ava. Только naqd ekan. Ko'rasiz. Shani mashina o'xshaydi. Ha, Islombek deb murojaat. Ha, Islombekka uraverasizlar. Tiz. 2009 ekan. Motor remont bo'lgan. Колея ishlangan. Qani, родной. Namur ham yozak. Пробег necha bo'ldi? 220 ming. Bo'sh balonlar qo'yilgan ekan. Bir salondan bir ko'rib berali. 222 ming bo'ldi. Чехол, nilonim, polik bor. Puli necha, puli? 35. Kelishadi. Sharipov, bizani bozor ham kiravering, Sharipov. Variantlari bormi? Ko'rib boylar o'savermang, bedam boylar bor. Chiqarib beramiz. Telefon nomer? 95. 95 dan 730. 700. 730. 730. 20 21. 20 21 telefon qilaverasizlar shu nomerga. Qo'yilma. 2009. Bu lyuks. Родной краска. Zanglar Ha, ishlangan. zanglar ishlanganmi? Motor ходовой? Motor ходовой mi? 4 balon toza. Ha, balonlar toza ekan. Пробег necha bo'ldi? Краска zanglar ishlangan. Ha. Xalqqa endi aport ko'rsataveradi. Men. Чехол Tayyor. Tayyor ekan hozir. Benzinda 2009. Aha. Puli necha so'm deysiz? Buni 38 dan kelishib beraman. 8 aytiladi, kelishiladi. Xohlasa через banka. Ana. Necha bilan chiqadi? Xohlasa ozgina turadi. Bunga 25 so'm beradi banka. Ana. Yetmaganini bankadan olib beraveradi. Bobsidanmi? 4 balon toza bu meni. Ha, bumi? Баклажан цвет meni. Ha. Buni Bu yil. 2009. 2009. Bu lyuks. Родной. Ya. Zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. Teshkiltirib olaveradilar. Ha. Motor ходовой zo'r. Gap yo'q, hang. Balon damida 4 balon zo'r. Metan 22. Ana, 22 da qo'yilgan Metan ekan. 22 da qo'yilgan. Чехол polik bor, pult bor. Ana. Kilometri 334. 334 ming yurgan ekan. Mana. Salon ham нормальный, аккуратный. Баклажан цвет. Mashin pol lyuks. Ay, Buni puli 38 so'm. 38 so'm kelasizlar. Kelishiladi. 4 kolon toza. Mhm. Расход yo'q mashinada. Buni ham через bank aytib beramiz, договор yo'q. Договор yo'q, ang. Nomeringizni aytib bering. Bunda 2011. Ha, bundan bor ekan. 2011 yili. Ha. Pul lyuks. Metan 2024 Ha. metani. Краска berberinde bor. Zanglari sal balandroqdan ishlangan. Zanglari sal balandroqdan. Sungak sog'. Ha. Shunda ham suyak sog' удар yo'q, ko'rsatib qolaveradilar. Mashinani ko'rib, olib borib ustalarga ko'rsatib. Ha. Motor свет. Buni metani 2024. 24 ta qo'yildimi? 2024 da qo'yilgan. 4 balonni ko'rsatib bering. Ha. 4 balon ham zo'r. Расход yo'q hech yerida. Motor, ходовой расход yo'q. Buni 40 dan kelishib beramiz. 40 million aytiladi ekan, kelishlar ustunda 2011 kelishib yili. beraveradilar. Buni zanglari bitta balandroqdan ishlangan. Endi Краска 1 bor. 2 3 mashin. Havo. Telefon nomeri aytib bering. 93 93 dan 284 284 80 00. 80 00. Urganch. Yog'daylashtirib beraman. Ha, mashinani Kelishib, ko'rib, ko'rib turaratib. ko'rasizlar. Yana. Matiz 12-yil ekan. Родной краска mi? Hı? Ha, полностью сплошной bu. Motor ходовой ne? Motor ходовой yaqinda remontdan chiqdi. Bitta Amerika klassika mashina удар yo'q. Tayyor unda ba. Kolon toza. Hmm. Konditsioner mashina. Pulotcha deysizlar pul. Pulni 35 dan kelishamiz. 35 aytilishi va Ha. kelishiladi. Tamam, yarashib beramiz. Kanaldan kelsalar. Telefon nomeri aytib ber. 97lik 97 dan 513 513 03 23. 03 23 telefon qilaverasizlar shu nomerlarga. Yarashib beramiz. Yana. Договор bor ter bor. Договор chi bilan chiqadi. Договор 5 bilan chiqadi. 5 bilan. Ha. 5 ni keladi, olib ketadi, keyin 2 yil 1 yil bo'lsa so'mdan to'laydi. Bir o'rtada договор si bor o'zi. Ha, boshqalar endi. Ha. Ha, bo'ldi, tushunarli. Договор ham beradi ekan 5 bilan, ko'raverasiz. 2011. Родной краска mi? Yo'q, yuzi bo'yaldi. Bang. Yuzini sotib Сплошной mi bu? Havo. Сплошной. Ishlari bo'yalmagan. Motor ходовой ne? Motor toza remont bo'ldi. Toza remont bo'ldimi bu? Yurgancha bo'ldi. 130 ming. Yine görünüş saloni. 134 ming 163 bo'libdi. Pulnicha deysiz? 32 million aytiladi, kelishiladi. Telefon nomeringizni aytib bering. 97 dan 602 05 79 varianti bormi? Yetmayan duramiz. Yetmayan durib beradi ekan, ko'raverasiz. 2011 lyuks ekan bu. Telefonlaşamiz hozir. Motor ходовой chi? Zo'r, расход yo'q. Пробег Пробег 230. 230 mingmi? 236 ming bo'libdi. Чехол, nilon, polik bor bu. Pulni necha deysizlar pulni? Bosh palonlar qo'yilgan. 42 so'm aytiladi. Kelishiladi, ha? Variant bormi? Yo только naqdmi? Kredit etsa bo'ladi, yetmaganini. Ha. Telefon nomeri aytib beringlar. 91 dan 91 dan 276 276 36 36. 36 36 telefon qilaverasizlar. Mashinani ko'rib ustida kelishib olaverasiz. Matiz 2014 yil ekan. Родной краска, ha, zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. Rul qo'yilgan, spark rul qo'yilgan. Salon ham кожаный salon ekanlar, bellar yopishib ketganlar. Ishqilib аккуратный mashina ekan. Mana bilmagan. Necha ming edi пробег i? 150 ming yurgan egadan do'stlar. Puli necha so'm? 50 million aytiladi, ustida kelishib beriladi ekan. Telefon nomer 93 dan 205 1750 telefon qilaverasizlar. Mashina sherni mashina. Ustida ko'rsangiz, shitirib sanasangizlar kelishib beradi ekan.